Bu zirhli mashinalar ishlab chiqarishga qaratilgan Dubaydagi eng yirik zavod. Inkas kompaniyasi zavodida yiliga o'rtacha 800 ta mashina loyihalashtirilishi va ishlab chiqarilishi iddao qilinmoqda. Zavodda yuzlab mutaxassislar ishlashi aytiladi. Inkas zavodiga asli farg'onalik tadbirkor Ulug'bek Maksumov egalik qiladi. 38 yashar Ulug'bek Maksumov 6 yil ichida Inkasni Dubaydagi zirhli mashinalar ishlab chiqaruvchi eng yirik zavodga aylantirishga muvaffaq bo'lganini aytadi. Albatta, bu darajaga yetish o'z-o'zi bilan bo'lmaydi. Lekin hamma inson o'z oldiga buyuk maqsad qo'ysa, bu maqsad sari intilib ish qilsa, albatta unga yetishadi. Men har bitta yangi ishni boshlagandan oldin ota-onamning duosini olib, shu ishga qo'l uraman. Vatanimdan uzoqda o'z faoliyatimni ko'rsatar ekanman, doimo vatanimda qolgan ota-onam, birodarlarim hammasini o'ylayman. Ulug'bek Maksumovga ko'ra, Inkas zavodida zamonaviy harbiy va tijorat transport vositalari yangi texnologiyalar asosida ishlab chiqarilmoqda. Farg'onalik mashinasoz endi diqqat markazini O'zbekistonga qaratganini aytadi. Ulug'bek Maksumov O'zbekistonga 10 million dollar sarmoya kiritishni rejalashtirganini bildirdi. Tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash va o'z sarmoyalarini O'zbekistonga kiritishga shart-sharoit yaratib berganlari biz uchun yorqin misoldir. Biz tadbirkorlar berilgan imkoniyatlari to'g'ri xulosa chiqargan holda ishlarimizni yuritamiz. Men ham yaqin vaqt ichida bir katta reja asosida o'z sarmoyalarimni O'zbekistonga kirgizib va yangi ish o'rinlar tashkil qilmoqchiman. O'zbekistonni rivojlanishiga o'z hissamni qo'shaman deb orzu niyat qilaman. Hozirda Dubaydagi zavodda 10 xil turdagi zirhli avtomobillar ishlab chiqarilmoqda. O'xshash zavodni Ulug'bek Maksumov O'zbekistonda ham qurishni rejalashtirgan.